Nima jannalik? Uzr oyijon, men Hindistonda katta bo'lganman-da. O'zini begona his qilmasin-da, Hindiston milliy urf-odatlarini bajaryapmiz-da. O'ylab qarasam, sizlar sigirga umuman mehr bermas ekansizlar, shuning uchun o'zim chiroyli qilib yasatib qo'ydim. Nimaga meni kiyimimni kiydirib qo'ydingiz? Voy, qaytib kiysangiz omad keltiradi. Zebo, ish qilib bunga oyog'ingni tiqmaysan-a? Yo'q. Ha, yaxshi. Oyoq tiqiladigan ovqatni kecha qilib berdim, maza qilib oldinglar. Zebo, o'zi ham xonamizda ilinmagan bitta shu ot taqas qopti-da. Hozir borib ilib kelaman. Bo'ldi, shart emas. Buni nimaga ko'tarib olding? Bugun divanli bayrami? Ha, mayli, bir kunlik bayram o'tar, ketar. Tinchlikmi, Zebo? Ha, bugun xulli bayrami-yu. Har kun bayram ekan-da sizda? Ha, ertaga mol tezligim bir-biriga otish bayrami. Gungni? Ha, yo'qoli. Achchiqqina ovqat yegim kelyapti-da. Oyoqlarimni o'ynatib Panjob milliy taomlaridan qilib beraymi achchiqqina? Yo'q, shart rahmat. Shirin chiqardi. Sani ham bir ishingni ko'raylik, men bu kiyimlarni tozalab yuvchi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. O tentak nima qolsan? Aslida Ganga daryosi yo'q ekan, shuning uchun tozaroq daryo topib yuborurdim. Bizda bavi degan narsa bor-ku, tog'oraga bavidan solasan, keyin issiq suv solasan, keyin kiyimlarni solib ivitib qo'ysang 1 soatga. Undan so'ng kir moshinaga chay borsang top-toza bo'ladi. Ha, unda bitta-bitta cho'milib olaylik, toza ekan u suv. Uyingizda mazalari yo'q. Ketadigan bo'lib turibdilar. Men mahallaga chiqib kelib, tayyorgarlik ko'rib turay. Tayyorgarlik? Kelin, tayyorgarlik ko'ring dedim-ki, nima qilyapsiz? Tayyorgarlik ko'rdim. Bu jonan tayyor qaysi daryoga oqqizamiz endi?